Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz. Sizlarga bitta chiroyli, ko'rkam uy topib qo'ydik. Bu uyimiz Farg'ona shahar Kirgili Food City yonida joylashgan. Uyimiz 5 qavatli domni 5-qavatida joylashgan. Uyimiz 3 xona bo'lib, uyimiz yangi planirovka bo'lib, uyimiz jihozsiz sotiladi. Uyimizning yonida joylashgan parkovkalar bor, bolalar o'yingohlari bor. Uyimiz gaz, suv, sveti yaxshi. Uyimizga yaqin bo'lgan, uyimizga maktab, bog'cha, magazin, apteka yaqin joyda joylashgan. Uyimizni narxi 29 500. Kami bor. Ushbu uy sizlarga yoqqan bo'lsa, tepadagi nomerlarga bog'lanishlaring mumkin. Ozginagina mehnatimizni qadrlamoqchi bo'lgan bo'lsalaring, подписаться va layk tugmasini bosib, komment yozib ketishlaringni iltimos qilamiz. Sizlar bilan hurmat bilan Orzu uy-joy bo'ldi. Pull me in closer.